Ne 10. numara. Bu numara ne aldı ki doktorxan da ağamitler. Ya o adamninki şu nimesiga bog'liq. Çırayığı bağlıq bizler. Chiroyi emas, beden sharoiti. Salom do'stlar, yaxshimisizlar? Hammalarning hozirgi vaqtinglar güzel bo'lsin. Men choyandek bo'yi obrazga aktyor do'stlar Zulqar. Bugun biz filmlarimizda Qashqarimizning shundaqla diyorimizning faxri bo'lgan Olim Binizma do'stimiz bilan bir ko'rishib baqaylik. Mazmunlarimiz yaqin do'stlarimiz Inkas rayoniga mushu Olim Binizmaning shundaqla mening bevchinlarim bo'lsa telefonlarda yo'llab qo'ysanglar bo'ldi. Uningdan boshqa bizning filmlarimiz o'smir do'stlarimizning futbol qizg'inligini oshirish uchun hamda diyorimizning shundaqla butun mamlakatimizning futbolchiligini alohida ko'z tutgan barcha armillat xalqining tenining salomat ishining o'ngishli bo'lishini chin ko'ngilda umid qilaman. Bizning filmlarimiz faqat va faqat keng turdoshlarining kulishi shundaqla zo'q ilish uchun tayyorlandi. Barcha do'stlarimizning ortiq o'ylamasligini chin ko'nglimizda umid qilamiz. Unda esa filmlarimiz ketdik. Marhamat. Later. Nice. Voy. Ha, Shirlijo. Ya men Shirlijo emas. Futbolchi biyo Shirlijo uqa. Ya xato bo'lib qoldi. Suchma. Ya men Olimjon. Basketbolga Olimjon ba. Yo'q. Top o'ynaydigan. Basketbol top kabi bir xiyma emas top. Birisi qo'lda o'ynaydi, birisi putda o'ynaydi emasmi? O'xshamaydi ashkisi. Pasta o'ynaydigina. Putda o'ynaydigan. Voy, isim qo'shilib Binizma deganimi? Ha, anda deb nima qilib qo'ydi shu Olimjon shu. Olim Binizma deyil Qashqa top o'ynagan bola. Ha. Voy, salomat to'lim xo'ja, bo'pti xo'ja. Yaxshi to'lib qanday xabarlar. Yaxshi yigit xo'ja, bek ko'rmak ishima Qashqa tilni qo'llab xo'ja. Rahmat. Ko'ngilsin chikiklik o'ynayapti emasmi? Bir qasam bunday qo'llashida yaxshi natija bo'ldi. Voy, rahmat xo'jam, ish qilib bek ko'tarma qildim, ko'tara. Bu bilek balama ko'tardingiz, ajoyib, ba'zida ko'tarildim ha. Rahmat. Orliqda top neydi? Ekipajı iştaları işlip gitti. Yo'q, unda shu bo'lmadi. Voy, nomus qilib ketdi. Bizlarni to'sab shumilmi? Ya, bu manda bir top tushmay qolgan vaqtlar bir manda epsilni shu maydonga tebinkiz. Epsilib ketdilar. Epsilni maydonga epsilni bo'lib turdi. Men taxafkam ko'rasam o'zi juqurib ketmoqchi, juqurib ya bu ish. Hadi bo'lmaydi. İşten tutib qoldi deb bizim to'sab qilamiz. Yo'q, unda bo'lmaydi. Voy, Olimjon shu toshlar bir qiz shepkiga o'xshaydi ha. Hamma o'xshashmaydi-da bu. Shunga demak, nutq so'zlab qildi orliqda be. Shu vaqtda bu bo'ldi shepki va qo'shib shepki ilva so'nmasmidi deb qildi, qanday shepki bilan shepki degandek bir qildi. Yo'q, hamma damninki shu. O biroz o'xshash bo'lmaydi emasmi endi to'qilishidan. Shunda Algevga so'rab basam shu Binizma degan bolaniki o'g'limizlar. Yo'q, bu bir topchi bu xalqaro bir donliq topchi endi manda bir laqam sifatida bir atilib qolgan bir ishlandi bu. Qanday chiroylarım o'xshaydi, fuqsoqshoy deyim taqa. Yo'q. O nalik bola hocam endi bu aqllari. O Fransiyalik bola. Sizni bilamdi bola. Ya bizni bilmaydi, biz bilamiz bu dağlıq şəxsiyət tutsa. Sab qo'ynat qavsin bag'im biroq deb ko'gina. Ya biz da şu ekran turib ko'rganmiz hozircha. Mesela ashbola mushadirib kelib qolib ko'rishadigan plan bor sizlar o'zlaringiz. Ko'rishimizda berib ko'rib, musoqalarini ko'rib. O'zlarimizda ona musoqalardim. O bola ko'rishim yo'q, menga deb cho'silna. Ya yana bir ko'rishim var, majraqdan turib, kentda turib ko'ramiz bu o'ynagan topsizlar. Shunga deyman, amroq kellar bolaga. Tanlıq topçular emasmi? Hammamiz ham demas qilamiz. Bilo degan boladimi, yomon boladimi bu? Hammalarning alaylik o'xshamaydi. Kasbiy jihatdan tushuntirishga vaqt jar bermaydi hozir. Men taqandik filmimiz to'pni o'ynab, pek xush chiqib ketdi. To'pning ismini shunda Olimjon degansimni Binizmajon qilib o'xshaydi. Yo'q. Beyxo deb qo'yamdi unda. Ay, siz 7 numara afkami? 10 numara. Bu numara ne adaldı ki doktorxan da ağamitlar. Ya bu numara ne? Bu komand futbol müsabakası şu. Demek hem de 10 numaranın çaplıqaları hem de bu şu onunla birleş berelemen meydanda onu yakın piştim. Ya o futbol müsabakasının kaidesi hem de bu. Evet meydanda top bulgan ya ki kart yegen bu boşlandı şu. Oturdu ağırıp durgan seyiplerle. Böyle istiyorum atamaşı billah banda. Beni bilevat son dersi bu 12 Allah bize. Bilevat. Yine rahmet. Motivali kelle bilevat.
Rahmet. Hocam siz neçe jigen balan ve 18-19 bama. Ya ben 30 yaşıydım. Bu kıyır balı ekin ama va. Top oynağılım uzun olup gitti biz degan. Va şu 35-36 jigende 9 kan top oynaşlar qanday da? Ya o adamning şu nimesiga bog'liq. Chiroyiga bog'liq sizlar. Chiroyi emas, beden sharoiti. Sharoit yer bersa shu 40 yoshlik o'yinchi bo'ladi. Siz 90 jigde oynaş plan qildim ha. Ya bizning be shu 48 o'ynaymiz anotgan. Yanlışga davomli shu futbolninki ishlar bilan ternerlik hayotimiz boshlab ketamiz. Nimaga 40 yoshli top o'ynaylar da 40 yoshda oshqandiki muxlis odamlar hambazini oldiga chiqar. Ya yanlış futbolning ishlari bilan bo'lamas. O'sha maydon chiqamasa nimpayza futbol kesishdim vaqtda. Yo'q. Mana bu ternerlik hayotimizni boshlaymiz yangi banda. Apalı terbiyelep degandek ma. O'qdan bo'ladi hocam. Bak, siz Qashqarda faxriy hocam hamda. Rahmat. Hani futbol qizg'inliqqa sildan boshladi menga nisbatan hamda. Rahmat. Burama bolalarimiz top oynasa biz sharanchochilikka mustobni kendi modidan qo'g'lamda deb urdum da bas. Biz senin musobaqani ko'rgan yog'i to'xtabdi. Bombakni ochishkim ma bu. Bir tarafda 7dan, bir taraf 7da bor resmiy erkakdek bo'lib talishadigan ishkim ma bu deb sizga amra qilib qoldim men. Bu futbol degan ama tarbiyaning hamda birinchi tur deb qaraladi. Bu bir madaniyat va futbol madaniyati degan. Shundakina. Onlarga top o'ynab o'zim shu seykora, dostlik qilib qo'yib yurayman o'ydim. Diqqat qilsizmi, yarinib qolmay. Hocam men futbol top o'ynagan ishfamı ya o'chirib bormanlimi? Yana shu oldimizda o'tkazilgan shu 2026-yillik Qashqar Lonqsinki musobaqalar tayyorlik qilyapmiz. Voy, siz sarang olib qolib Qashqar Lonqsinki bo'ldi-ku. Yana ayrim o'tkazilgan ama Qashqar Lonqsi Qashqarning ismi qo'yilgan bir musobaqa. Cho'ng tipdagi mamlakat xarakterlik. Qashqar Lonqsi desizlar. Qashqar Lonqsi. Siz va top o'ynamdan ya o'zim ko'rsatib chiqtamlar. Biz men o'ynayman. Voy yigit bana erkek meniki. So'rab baksam sen o'ylarim shu oltin to'plaq to'shab ketdi hozir ha. Yo'q, bunda bek emas. Onsam sen o'yini xohlasdim oltin yasal deydi-ku. Yo'q. Hamma turmush normal. Yo'q, bir joyga kirib oltin opla, yana bir joyga kirib kumush opla, yana bir joyga kirib mislab, yana bir joyga kirib to'maylab boshqa qilib turganda. Yo'q. Bunda bek emas, shu normal turmushlar. Lekin bek nojish qildim ha hocam. Rahmat. Vallahi emas. Rahmat. La şöyle binizma degan balama, alim degan balama ilaqan nochi bala. Aş alim degan balda men ishbikishimiz umid qilamiz. Nima binizma degan bala isim qursin. Rahmat. Terishimiz. Balkim biz ayşamizsak bizni keyin yetishtirib chiqqan to'pchilarimiz cho'qim o'g'larni ishib ketishga biz kuchimizni yetishtirishimiz. Voy yigit hocam, rahmat hocam degan. Rahmat. Ma'qul hocam shu silpa qutuzlar. Bo'ldi, ma'qul. Juma? Ma'qul, rahmat. To'p bala, qoch qo'ysa batil bundan da.